Eshitdinglarmi, O'zbekistonda hamma joyda 5G interneti bo'lar ekan. Tezlik esa super bo'lishi va'da qilinibdi. Mart oyidan. Ha, lekin hozir emas. To'g'ri, Uztelecom kompaniyasi 5G internetini O'zbekistonda rivojlantirish bo'yicha rejalarini ma'lum qildi, lekin bu birdaniga bo'lib qoladi degani emas. Birinchi navbatda Toshkent shahrida, poytaxtda, keyin esa boshqa viloyatlarda markazlarda 5G interneti mavjud bo'ladi. Boshqa kompaniyalardan, ya'ni o'zining raqobatchilaridan asosiy farqi esa iPhone smartfonlarda, ya'ni Apple'ning gadjetlarida ham endi 5G ishlaydigan bo'ladi. Bungacha bu narsa boshqa kompaniyalarda mavjud emas edi, sababi iPhone smartfonlaridagi 5G ni yoqish uchun maxsus qanaqadir bir texnologiya kerak va u narsani Apple kompaniyasidan ancha-muncha pul evaziga sotib olish kerak bo'lardi. Bilamizki, Uztelecomda pul yetarlicha, bu degani muammo hal va iPhone da ham endi bemalol 5G dan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Sizlarga zo'r bitta tavsiya, agarda boshqa kompaniya, Humans bo'ladimi, Beeline mi, Ucell mi, Perfect mi, qaysidan foydalansanglar ham, Uzmobile'da SIM kartangiz bo'lmasa, iPhone smartfonlarga qo'lingizda bo'lsa, eSIM o'rnatib olishlarni tavsiya etamiz. eSIMni esa kompaniya ofislariga murojaat qilsangiz, Uzmobile'dan beriladi 20 000 so'm evaziga, agar adashmayotgan bo'lsam, va SIM kartaga qo'shimcha tarzda, ya'ni asosiy ishlab turgan SIM kartangizga qo'shimcha tarzda shunchaki QR kodni skaner qilib, ikkinchi SIM kartani ulab olishingiz mumkin bo'ladi va internetning ikkinchi SIM kartani yopib qo'ysangiz, nasib qilsa shu 5G interneti bor hududlarda internetingiz uchadi. To'g'ri, 5G juda ham katta tezlikni va yaxshi sifatdagi internetni sizga taqdim etishi mumkin, lekin telefoningiz akkumulyator quvvati tez o'tiradigan bo'lib qolish ehtimoli ham yo'q emas. Bu narsani o'zim shaxsan yaqinda Ispaniyaga borganda ham 5G'ni yoqib ishlatgandan keyin sezdim. Sezilarli darajada akkumulyator quvvati tez ketayotgan ekan, shuning uchun o'zim kirib ruchka rejimda 4G LTE'ga o'tkazib qo'ydim. Endi ko'ramiz albatta bu narsalar O'zbekistonda qanday bo'lar ekan, tezlik qanday bo'ladi, akkumulyatorlar sarf qanaqa bo'ladi. Ishlagandan keyin albatta test qilamiz, video olamiz, joylaymiz. Eng muhimi, rivojlanish bo'lyapti, shuning uchun xursand bo'lishga yaxshi sabab bor va xursandchiligimizni like, izoh va podpiska orqali nishonlab qo'yamiz. Videoni o'rtog'ingizga yuborib, xursand bo'lishni ham unutmanglar. Boshqa ham sizlarga tilaklar.